Ko'chalar to'ldir edi oldin o'yinchilarga, hozir esa berib qo'ydik qayerdagi botlarga. Bu ko'chalarda bo'lardi qonli million har xil jang. Havas qilib oldin maypat negadir bugun qilyapman atay. Bo'ldimi PUBG? O'yinchilarni qaytarish uchun qilmagan ish qolmadi. Hey, bo'ldimi PUBG? Qani, shu savolimga kimdir aniq javob beradi. Bo'ldimi PUBG? Yoki menga shunaqa tuyulyaptimi? Yoki eskilar ketib, yangilarga joy bo'shatyaptimi? Qara, qancha narsalar qaytdi old deb bilganlarimiz. Maqtanardik shular bilan, endi hammadagi siz. Hammadayam bo'lmasdi faraon degan balo. Pul bo'lsa bo'ldi hozir hammadan sen. Hozir hammani og'zida Ultimate Royale. Ey, братишка! Kommentga shu fikr yozishdan oldin ozgina uyal. Kerak emas o'zi ming xil kartalar. Telefonni miyasini dabdalar. Xitoyga PUBG'ni berdi dabbalar. Uni.